So'nggi yillarda sanoat korxonalarini modernizatsiya qilish, texnik va texnologik jihatdan qayta jihozlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar Surxondaryo viloyatida ham ishlab chiqarish hajmi va sifatini yanada yuksaltirishga xizmat qilyapti. Pandemiya sababli joriy etilgan karantin qoidalari yumshatilgach, vohada faoliyatini vaqtincha to'xtatgan sanoat korxonalari qayta tiklanib ishga tushirilmoqda. Hozirgi lavhamizda shu haqda so'z yuritiladi. Surxon vohasining Termiz tumanida 1091 korxona ro'yxatdan o'tgan bo'lib, hozirda ularning barchasi to'la quvvat bilan faoliyat yuritib kelmoqda. Hududda koronavirus pandemiyasi ta'sirida o'z faoliyatini vaqtincha to'xtatgan va ish hajmini kamaytirgan korxonalar soni 777 ta, ya'ni 71% ni tashkil etdi. Karantin choralari yumshatilgach esa kichik va o'rta biznes rivojiga amaliy yordam ko'rsatish orqali 682 ta korxona faoliyati tiklandi. Buning natijasida tumanda avgust oyi byudjet daromadi rejasi 60 milliard so'mga, ya'ni 115% ga bajarilishiga erishildi. Yumshatilgan karantin natijasida hozir 95 ta subyektlarimiz ham 100% faoliyatini qayta tikladi. Bundan tashqari o'sha tumanda faoliyat ko'rsatayotgan 715 ta yakka tartibdagi tadbirkorlik subyektlari mavjud bo'lib, ushbu yakka tartibdagi tadbirkorlarning 304 tasi faoliyatini to'xtatgan edi. O'rganilgan monitoringlar natijasida tijorat bozorlaridagi tadbirkorlar bo'lib, hozirgi kunda o'sha tadbirkorlarimizni ham 100% faoliyatini davom ettiryapti. Shu jumladan mana Surxon Keramiks ishlab chiqarish korxonamiz ham o'sha pandemiya davrida ishlab chiqarilgan mahsulotlarning realizatsiyasi bo'yicha faoliyatini to'xtatgan edi. Hozirgi kunda tuman hokimligi tomonidan ko'rsatilgan amaliy yordamlar natijasida shu korxonamiz yana hozir o'z faoliyatini qayta tiklab, hozir yana qaytayotgan hamma ishlarimiz ish joyida faoliyatini davom ettirib kelyapti. Buning natijasida ushbu korxona tomonidan oyiga 150-200 milliongacha soliq to'lovlari amalga oshirilyapti. Ushbu hududda joylashgan Surxon Keramiks mas'uliyati cheklangan jamiyati ish boshlaganiga ko'p vaqt bo'lgani yo'q. Mazkur korxona mamlakatimiz bozorini keramika mahsulotlari, kafel va o'tga chidamli g'isht bilan ta'minlashda muhim ahamiyat kasb etadi. Qiymati 75 milliard so'm bo'lgan bu loyiha yiliga 10 ming tonna o'tga chidamli g'isht va plitkalar, 180 ming kvadrat metr turli rangdagi mayolika mahsulotlar ishlab chiqarish quvvatiga ega. Yurtimizda karantin joriy etilishi natijasida mazkur quvvat ham o'z faoliyatini to'xtatgan edi. Karantin talablari yumshatilgach, faoliyatsiz tadbirkorlik subyektlarining tiklanishi borasida amalga oshirilgan sa'y-harakatlar natijasida mazkur korxona ham qayta ishga tushirildi. Mahsulotimiz sotilmay qoldi. Pandemiya sababli hokimiyat amal yordami bilan yana ishga tushirdik. Yana sotilib boshladi endi. To'liq quvvatda ishga tushdi. 2 smenada ishlaydi. Kunlik quvvati 30 tonna. Xohlagan razmerda chiqarib beramiz. Kafel ham ishlab chiqaramiz narx tomonda. Korxonada yiliga 4,3 million AQSh dollari miqdoridagi import o'rnini bosuvchi o'tga chidamli keramika mahsulotlari hamda g'isht va plitkalar ishlab chiqariladi. O'rnatilgan texnika va uskunalar energiya tejamkor bo'lib, muqobillariga nisbatan 10-15% kam sarflaydi. Surxon Keramiks mas'uliyati cheklangan jamiyati xodimlarining aksariyati yoshlardan iborat. Ular uchun esa munosib mehnat sharoitlari yaratilgan. Korxona faoliyatini boshlagandan beri men shu yerda ishlayapman. Korxonada biz yoshlarga yaxshi sharoit yaratilgan. Yotoqxonasi bor. Bir kunda 3 mahal ovqat beradi, issiq ovqat. Maxsus kiyim-kechak berilgan. Oyliklar o'z vaqtida beriladi. Shu yerda ishlayotganimdan xursandman. Albatta, bu kabi sanoat korxonalarining qayta ishga tushirilishi hudud iqtisodiyotining rivojlanishi, ishlab chiqarish ko'rsatkichlarining tobora o'sishida muhim omil bo'lmoqda.